sertifikatda A+ olishda bitta sirni o'rgataman. Qaranglar. Mana bu doskadagi misol xohlagan 35 gacha ishlagan misolingizdan ko'ra ko'proq ball beradi, lekin juda oson ishlanishi. Shuni ishlasangiz, eng kamida men javob beraman, siz natijani qo'lga kiritasiz. Qarang. Eng kamida sirlik misol. Xo'p, buni qanday ishlashimiz kerak? Buni ishlashimiz uchun mana bu qaranglar, bo'yalgan sohani yuzining bo'yalmagan soha yuziga nisbatini toping deyapti. Bu yerda bunday bitta diagonal tortasizlar. Mana bu trapetsiya bo'ladi. Trapetsiya xossasiga ko'ra mana bu S bo'lsa, buni S1, buni S2 desak, endi bilgan odam o'zi biladi-da, buni S barobar S1 plus S2 ga teng. Ya'ni mana bu yuza, mana bu plus bunga teng. Demak, bizaga umumiy ikkalasini hammasini yig'iniz 2S bo'ladi. Ya'ni bu tarafimiz ham 2S bo'ldi. Bizaga endi aytilishi bo'yicha bo'yalgan soha yuzani S'ni bo'yalmagan soha, mana bular ikkalasi yig'indisi S plus 2S. Jami necha S bo'ldi? 3S bo'ldi. Ikkalasi nisbati, demak 1/3. Ko'ryapsizlarmi? Ko'pchilik o'ylaydi-da, 36 dan 45 gacha savollar ishlab bo'lmaydi deydi. Mana shuni ishlang. Kamida seni qo'lga kiritasiz, javob beraman. Like bosishni unutmang.